Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yaqinda Shovvozsoyda qurilgan va go'yoki prezident Shavkat Mirziyoyevniki ekani aytilgan qarorgoh haqida video tarqaldi. Shu zahotiyo O'zbekiston temir yo'llari tashkiloti buni inkor qildi. Bu qarorgohni shu tashkilotga qarashli sanatoriy ekani aytildi. O'sha qarorgohda xodimlar dam olishayotgan tasvirlangan qiziqarli videolar ko'rsatildi. Temir yo'lchilar saytida raddiya e'lon qilindi. Men bugun ularga telefon qilib, o'sha sanatoriyaga borish yo'llarini qidirdim. Bundan nima chiqqanini hozir ko'rasiz. Salom. Salom. Temir yo'llarimi? Ha, yo'llar yo'q boshqarmasi. Başkarma mı? Bilasimiz sizlarda Shovvozsoy degan joyda dam olishcha ajoyib joy bor ekan. Shovvozsoy, hozir sizga temir yo'lchilar ma'lumotxonasini beraman. Ulardan so'raysiz nomerini. O'sha yerdan telefon raqamini topsam bo'ladi, shundaymi? Ha. 71 kod 237 91 13 91 13. Это они что дадут? Ular Shovvozsoy raqamini berishadi. Rahmat sizlarga. Salom, salom. Bu ma'lumotxonami? Eshitaman sizni. Ma'lumotxonami? Ha, men sizni eshityapman. Shovvozsoy dam olish maskani telefon nomerlari kerak edi. Shovvozsoy? Ha. Alo. O'zi qayerda joylashgan siz aytgan zona? Qanday qayerda? Sizlarda ajoyib dam olish maskani bor Shovvozsoy degan. Men sizni markaziy raqamingizga qo'ng'iroq qildim. Ular menga sizni telefon raqamlaringizni berishdi. Shovvozsoy maskani nomerlarini sizdan olsam bo'lar ekan. Shovvozsoy dam olish maskani? Men buni birinchi marta eshityapman. Shovvozsoyda dam olishcha ajoyib joy bor ekan. Ular sizdan nomerlari bor deyishdi. U temir yo'lga tegishlimi? Albatta. Ayniqsa oxirgi iki kunda Alo. Men buni eshitmaganman. Sizdan birinchi marta eshityapman. Demak, siz bunday dam olish zonasini bilmaysiz. Yo'q. Siz kimsiz? Kechirasiz, bu temiryo'l ma'lumotlar bo'limimi? Men telefon operatoriman. Tushunmadim. Telefon operatori va ma'lumotlar stoli. Qayerni ma'lumotxonasi? Shunchaki ma'lumotnoma? Siz temiryo'lga tegishli emasmisiz? Temiryo'lga tegishli, lekin men buni eshitmaganman. Temiryo'lga tegishlisiz, lekin Shovvozsoyni bilmaysiz. Yo'q. Tamam, rahmat sizga. Alo. Alo, men ma'lumotlar bo'limiga qo'ng'iroq qildim. Ular Shovvozsoy haqida eshitishmagan ekan. Lekin men ham buni bilmayman. Bu ishonch telefoni. Bizda raqamlar bo'yicha ma'lumotlar yo'q. Yo'q, shoshmang. Sizlarning O'zbekiston temir yo'llari saytingiz borku, u yerda Shovvozsoy haqida maqola chop etildi. U yerda o'sha saytda nima yozilgan men bilmayman, lekin Revel US sayti bor. Siz aytgan narsani bilmayman. Men buni eshitmadim. Siz eshitmagansiz va bilmaysiz, shundaymi? Ha. Bu holda yana qayerdan ma'lumot olishim mumkin? Bilmayman. Men sizga yordam bera olmayman. Boshqa kontaktlaringiz ham yo'qmi? Yo'q, faqat temir yo'l axborot xizmati mavjud, shu xolos. Tushundim. Katta rahmat. Alo. Alo. Eshitaman sizni. Salom. Salom. Men hozirgina qo'ng'iroq qildim. Go'shakni bir qiz oldi. Men birorta sanatoriyada dam olmoqchi edim. Sizlarga tegishli bo'lgan ba'zi dam olish maskanlari bor. Sizga murojaat qilsam bo'ladimi? Ehtimol. Buni bizni pravkomimiz... Pravkom? Qanday qilib pravkomga qo'ng'iroq qilsam bo'ladi? Siz temir yo'lga tegishli odammisiz? Nima edi? Faqat temir yo'lga tegishlilargina murojaat qilishlari kerak.
Ha, albatta. Başkalar çi? Başkalar sanatoriyani özüge doğrudan doğru ularga, direktörlerge müracaat kılışları kerek. Ha, demek direktörlerge. Ha. Yaxşı sizlerde Nazarbek maskanı bor, bilasiz mi? Ha, bor, bilaman. Şunday, Chimyon bor mu? Ha, u ham bor. Hacikent? U ham bor. Omonxona? U ham mavjud. Shavvassoy? Men buni bilmayman. Unda kim biladi? Bilmayman. Demak siz barcha sanatoriyalarni bilasiz, ammo Shavvassoyni bilmaysiz. Yo'q, biz bilmaymiz. La eshitmagansiz ham. Yo'q, biz sizdan birinchi marta eshityapmiz. Shavvassoy nomini birinchi marta mendan eshitdingizmi? Albatta. Eshitmagansiz. Sizdan avval men bilan gaplashgan qizchi. O'zi sizlar ko'pchilikmi sizlar? Alo. Ha, yo'q. Alo. Hozir bir soniya. Ha, ular ham bilmas ekan. Qolganlarni bilarsizlar? Ha. Не понял. Qolganlari hamma narsani biladimi? Yo'q, ular ham bilishmaydi. Biz Shavvassoyni birinchi marta sizdan eshityapmiz. Bir daqiqa. Yaxshi, siz Nazarbekni bilasiz, Chimyonni bilasiz, Hojikentni, Omonxonani bilasiz. Chunki bu sanatoriylarni hamma biladi. Shavvassoyni esa birinchi marta eshityapmiz. Birinchi marta eshityapsizmi? Ha, albatta. Bo'ldi. Va boyagi qiz ham birinchi marta eshitganmi? Yaxshi, ha. Menga qarang, siz prokuraturadan yoki birorta matbuotdan emasmisiz? G'alati savollarni berasiz. Yo'q, nega g'alati? Juda yaxshi savollar. Mayli, katta rahmat, kechirasiz.